Bo'ldi endi. O'zingni qiynama. Lekin meni hali hech kim o'qigani yo'q. Bunaqalar oramizda millionlab. Baribir urinib ko'rish kerak. To'xta, shoshma. Iltimos, o'tkazib oling. Marhamat. Keyingisi. Biz ham kiraylik. Xo'sh. Tezroq, tezroq yuringlar ey. Tezroq bo'linglar, bizga ham navbat kelsin. Navbatdagisi. Birinchi qator ikkinchi joyga marhamat qiling. Rahmat. Birinchi qator birinchi joy sizga muntazir. Menga tegishlilarni tezroq o'tkazib yuboring. Albatta. Marhamat, kiringlar. To'xtang. Sizga kirish mumkin emas. Nega endi kirish mumkin emas? Negaki siz ro'yxatda yo'qsiz. Odam o'zini uyiga ham ro'yxat bilan kiradimi? Tushunmadim. Bu meni uyim. Men o'z uyimga kirmoqchiman. Ichkarida meni do'stim kutyapti. Bekorlarni aytibsiz. Do'stim ichkarida. Men va oilam ham albatta uning yonida bo'lamiz. Nega meni yordamga chaqirmading? Menga yordam ber.